Erkaklar endi aptekaga borib Viagra olish shart emas, ximikat narsalar ichish shart emas. Tabiiysi. Perforatorda kuchli dozaligi chiqdi albatta. Eng asosiysi boshni og'ritmaydi, ko'ngilni aytmaydi, oshqozon, jigarlarga zarari yo'q. Tabiiy yo'l bilan quvvatni oshirish uchun albatta. Undan tashqari vaqt cho'zishlarda, farzandli bo'lmoqchi bo'lganlarda urug' foizini ko'tarishlariga hamma tomonlama juda ham ajoyib yechim hisoblanadi. Bir kundayoq effekt berishni boshlaydi. Juda ham ko'pchiligi bir kunda effekt bo'ldi, rahmat deb yozishdi albatta. Juda ham ajoyib. Bu retseptimiz albatta 21 xil giyohlardan tayyorlangan. Juda ham erkaklarga qanaqa giyohlar kerak bo'lsa, hammasi mujassam. O'zbekistonda eng bombasi hisoblanadi. Bunaqasi hali mavjud emas. Zakazga tayyorlab beramiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Telegram orqali mana tabobat 08 ga kirib turib ham narxlarni bilishlaring mumkin. Agar murojaat qilmoqchi bo'lsalaring, 91lik kod bilan 127 33 70 kodiga bog'lansalaring, Telegram orqali chiqsalaring ham bo'ladi. Salomat bo'ling.